Hammaga salom, sizlar bilan D98 Minecraft va bugungi videoda biz sizlar bilan yanami? Yo'q. Yo'q, videoni boshidan. Videoni boshidan. Yana uxladim shuncha narsaga. Biz videoni stop. Obunachilar, mana men Avva. Temirlarni oldim. Va nihoyat. Nima qilaman endi men? Akajonlar, jonim. Men bor Aka, ikkitasi bilan tepaga chiq. Stop bo'lma, o'zi buni tagiga. Nima ekan? To'g'ri, nima tushib ketaymanmi? Ba'zi qop bolalar yashaganman bu. Videodan ko'rib qolib. O. Bu. Nima qilasiz shuncha temir kavlab? Kerak aslahaga, mana bu yoqdan chiqishga. Mana bu taxtasini kavlab oling dedim. Bu temir aslaha men boryapman. Full temir. Voy, temir bormi? aslaha. Cho'p bormi? Cho'p, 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 cho'p. Bitta kavlab kelish kerak. Mana shuni olaveramiz. Qilich bilan bolta yetadi. Boshqa misol ancha blok ham kavlashim kerakman. Sizga sham kerak. Chunki anaqacha blok kerakman. Shamni ham olib qo'ying. Sam. Sam. Sandiqlarni ham olgan yaxshi, chunki o'tirib olib ketsa ham bo'ladi bilan. Yotoq bilan ham qoqish mumkin, lekin uning uchun pastiga ikkita blok qo'yish kerak. Uning ko'ra ikki blokka siljiganim yaxshiroq. Mana yetsa bo'laveradi. Uxlamaymiz. Ertalabgacha biz eshakka borishimiz kerak. Vaqtingiz bormi? Vaqtingiz bor-a? Ha. Yo'q, qo'shayotgan. Kim bu bolami? Bu bola ko'zi qora. Menga qo'shilasizmi? Nima deyapti? Bilmayman. Benzin? Benzin haqidagi shu borligini eslolmayapman-da shu. Kim bu bolaga? Sizlar ham benzin haqida gap ketgan kimdir biladimi? Rostdan ham ketganmi o'zi? Hozir mob paydo bo'ladi. 3 dona blogim bor hali. Qancha boraman? 12 blok kerak qancha? Kerak edimi yoqqa qo'yish? Ha? Kerak edimi? Video qiziq bo'lishi kerak, video sasiq bo'lishi kerak. O'zicha tepasini ham kavlaydi boyagi. Tepasini kavlab bo'ldimi? Tepada yo'l kerak-ku. Mana bu kavlaganingiz bilan 9-9 Barselona oqlar. 11-9 Barselona oqlar oldinga chiqib olishdi. Real oqda. Barselona. Kecha Real tug'ilgan kuni edi. Barsanikini hech kim bilmaydi, chunki bot komandani tug'ilgan kunini bilish kimga kerak? Maradonasini bilmaslik kerak. 39 yil. Ha. Xudokamni sinflarda qizlarday bo'lmasa, futbol yasalganini ikkitadan ko'p keladi-da. 117-0, 118-0, 23-9, 14-12 deb ketaveradi-ku. Akam sinflardagi qizlar. Qaysi akam? Muzaffar akamni. Nima boya qo'l bilan kavladingiz? Boltangiz bo'ldi? Yo'q, boya boltam yo'q edi-da, shu uchun Yo'q, boya bor edi. Yo'q edi boltam. Bor edimi? Bor edi-ku. Kavla Anu qildingiz. Qo'l bilan kavladingiz. Bolta bu joyda. Hozir toshlarni ham to'liq kavlab olaman. Aka, uchinchi qismni oling. To'rtinchisi, Uchinchi qismni olib bo'lganman-da. To'rtinchimi bu? Ha, hozir to'rtinchi qism bu. Blokli olam 4 deb yozib qo'ydingiz o'tgan safar. 4 deb xato qilib yozib qo'ygan ekanman-da. Keyin sanab chiqsam 3 ta ekan o'sha bilan. 4 deb yozib qo'yibman. Bu sizda bilmaysizda. Bu sizda bilmaysizda. Urug' sal qol tushib ketadi. Bu sizda Jimba. bilmaysizda. Blogingiz nechta? Sanab ko'ring. Men Tojikistondan kelganman. Tojikiston? Qiqi? Hardcore qo'yamiz birinchi yoki videolar. Aytmoqchi, buni olib, hardcore videosini oldim. 5 minut bo'lgani ham yo'q. 5 Olti. minut bo'ldi. 6 minut bo'ldi. 7 minut bo'ldi. 6. 7. Nechta blogingiz bor? Shu bilan bo'ldi, yo'lni boshlang. Chao. Amigos. Oltilarda ham kala olish kerak. Mana nima yo'q qilsa bo'ladi. Ha. Yo'q, keyin qaytib kelib kavlaysiz-da. Nimaga? Shunga. Oh. Voy, qiyshiq kavlab ketgan ekanman. Tekis emas, yo'ldan bundoq qilib bosib ketsangiz ham bo'ladi. Yugurib ketsangiz, Voy. tushib ketsangiz tormozni bosolmay. Ana qorda. Man qor bola qurgani. Obunachilar, yetib qoldik. Mana bu kvartz blokda o'zi yetibdi. Eh, hay. Hali atrofini o'rab chiqish kerak, onlar bilan jang qilish uchun. Nima deyapsan sen? Hali ishi ko'p buni. Qiyshiq, qiyshiq. Bu blok pastga qo'yib balo bormidi? Olmoslik bormi sizga? Ha? Olmosligi bormi ichini ochishga? Voy, shunaqa jo'jim qilib qo'yganmisiz? Qachon? Men bularni urush uchun limonlar bilan. Ayol ekansizda. Ichkari. Bilmaysanmi bular qanchalik kuchli? Birga bir birga bir birga bir urush qilasizmi? Men bu bilan. Kuchli ekanmi shu? Aa? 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 Obunachilar, biza yutdik. Swing. Xuddi shuni Ronaldo bot, Ronaldo bot, Messi bot, Messi bot, Messi bot. Obunachilar shuni shunga o'xshash, ya'ni unda har xil maxluqli orollar bo'ladi. Ya'ni sayyoralar bo'ladi. Xuddi shu video chiqishi uchun bu videoni tagiga 10 ta like qo'yish kerak. Давай. Bunda like emas, obuna bo'lish kerak. 5 3 ta yangi obunachi va yo'q, Yo'q, 5 ta yangi. 5 ta yangi obunachi va 3 ta like. 3 ta like. 20 ta like. Давай. Bosinglar. Obunachilar, 150 taga ozginacha qoldi. Iltimos, obuna bo'linglar. 85% odam obuna bo'lmagan. Давай, obuna bo'linglar. Bir yil oldin kanalni ochgan edik. Artefakt bir yilga 400 mingta bo'ldi. Biz-chi, biz bir sonra. Gapimni Ular eshitmadimi? ketdim.